Assalomu alaykum, shef. Просто Shunchaki o'ta olmayapti, братан. Bu seni братан dedimi? Buni birinchi ko'rishim. Hal qilamiz, janob general. Faqat men vertolyotdan kuzatyapman. Yo'l toza, xavotirga o'rin yo'q. Yedil, menimcha ular kelishyapti. Voy sanchi, og'ayni. Yedil, tezroq bo'l. Kelishyapti. Chap tomonda patrul xizmatchisi bor. 50 metr narida nimadir qilyapti. Yedil, eshak. Butun umr siyolmay o't, Yedil. Nima, u siyaptimi? Unday emas. Ko'ryapman-ku, u siyapti. Suv sug'oryapti shekilli. Chang bo'lganiga ko'rinmayapti. Maraz. Kim maraz? Men marazmanmi? Yo, sizga aytmadim. Siyayotganga aytdim. Siyayotgan ekan-ku. Aybdorman, janob general. Voy, ana uni qara. Nima bu? Yana to'y korteji kelyapti, a? Zudlik bilan qaranglar. Kortejni kim to'xtatyapti? Aqlbek. Zudlik bilan chora ko'ringlar. Qabul. Urib ketaveramiz, achinmaymiz unga.